Hamaga assalomu alaykum, yana bir bor aziz do'stlar, obunachilar. Hozirgina choromonlarni do'stlar olib bo'ldik. Qo'y qo'zi qo'chqonlarni bir ikki qism qildik do'stlar. Sizlarga yemish narxlarini ko'rsatamiz degandik, lekin somon yo'q do'stlar. Bozorni olib bo'lgunicha sotilib ketdimi yo? Bu tomonimizda lekin bir tilchiga kerak bor ekan do'stlar, mana. Hozir borib so'rab ko'ramiz. Do'stlar, barchalaringizga bayramona kayfiyat tilaymiz. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar. Albatta, kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Samarqand viloyati Nurobod shahar bozoridan bo'lyapti do'stlar. Hurmatli yurtdoshlar, mana chiroyli bir tilchka va karagimiz ko'rsatib o'tamiz. 2.5 million do'stlar aytilyapti, albatta kam bo'ladi. Qancha qilib beramiz buni aka? 3 million 200 ga bo'lsa beramiz, ha? Shu Nurobodniki bu. Ha, Nurobodniki. Nurobod shaharniki do'stlar, 3 million 200 bo'lsa beramiz deyapti. Aka, nomer aytib qo'yamizmi? 99lik do'stlar. 998-98-02. Chiroyli nomer ekan do'stlar. Mana. 3 million 200 bo'lsa beramiz deyapti. Kimga ma'qul bo'lsa mana aloqaga chiqaverasa do'stlar. Nurobod shahar bozoridan bo'lyapti. Hurmatli yurtdoshlar, mana bozorimizda yangi arpalar narxini aytib o'tamiz. 2.5 million do'stlar aytilyapti mana. 2.5 million do'stlar arpalar mana. Bug'doy yorma bu. Bug'doy bo'lsin. 3 million 200 do'stlar mana. Do'stlar, olsangiz bundan hali ko'p, ha? Ko'p, ko'p. Dastavka bilan olib borib beramiz deydi do'stlar mana. Bu tomonda un mahsulotlari ham bor. Do'stlar, nomer necha aka? 93lik. 237. 45-44 nomerlarga aloqaga chiqaverasiz do'stlar. Arpa, bug'doy, un mahsulotlari. Ya'ni nimalar bor aka? Kepaklar ham bor, ha? Kipak hammasidan bor do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar, dastavka xizmatlari ham bo'ladi. Do'stlar, bug'doy narxlarini aytib o'tamiz mana. Arpa nechmi arpa? E, arpangiz 2700. 2700 do'stlar. 2700. Yangi bug'doy emas do'stlar. Eski bug'doyni ko'rsangiz, bu lalimmi? Suvla, suvla o'xshab turibdi do'stlar. Mana 2700 dan arpa qancha aka? Arpa 2300. 2300 dan arpa. Chaqirtganlar bilan aralashgan ekan. Bu yangi arpami, eskimi aka? Yangi do'stlar, mana yangi arpamiz. Bu yormalar qancha bo'lyapti? Yormalar 3000 do'stlar, mana bug'doy yormamiz. Un mahsulotlari ham bor. Juma elevator qancha bo'ladi? 215. Do'stlar, un mahsulotlari xilma-xildan bor, narxlari kelishilgan narxlarda bo'ladi. Mana aka, nomer nechi? Nomer 94lik. 280 0018 do'stlar, aloqaga chiqarasizlar. Kunjaralar do'stlar, kilosini 5000 dan aytilyapti mana. Makka yorma qancha? 3200 makka yormalar do'stlar. Kunjara 5000. Yangi arpami bu ham? Qancha? 2.5 million. Bu ham yangi arpa ekan do'stlar, 2.5 million ekan mana. Bug'doy aka, yangi bug'doy yo'qmi? 2800. Bu eski bug'doydan. Yangimi? Do'stlar, mana yangi bug'doydan ham ko'rsatamiz. 2800 dan deyilyapti mana. Aka, ko'proq oluvchilar dastavka bormi? Nechi nomer? 93lik. 835. 77. 66. Do'stlar, aloqaga chiqaverasak, kimga kerak bo'lsa mana yangi arpa, yangi bug'doy. Bug'doy yorma, makka yorma, kunjara ham bor mana do'stlar. Mana hurmatli yurtdoshlar, qisqagina video bo'ldi do'stlar. Somon narxlarini ham aytib o'ting degan obunachilarimiz uchun akalar uzr so'raymiz, somon kelmabdi mana. So'rab o'tdik, mana karib sotayotgan akalarimizdan. 3 million 200 aytildi do'stlar. 3 million 200 bo'lsa beramiz deb nomerlarni aytib o'tdik. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Do'stlar, bizlar YouTube tarmog'idan tashqari Instagram, Telegram kanallarda ham kuzatib borsangiz bo'ladi. Ilyar o'z Nurbuloq Alex Telegram kanalimiz do'stlar, yozsangiz chiqadi. Ilyar o'z 6 yozsangiz Instagram sahifamiz chiqadi do'stlar.
barcha tarmoqlarda kuzatib borsangiz bo'ladi. Like bosib qo'llab turasizlar. Barchalaringizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Sizni qiziqtirgan videolarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Barchalaringizga rahmat, do'stlar. Barchalaringizga omad sog' bo'lingizlar.